Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, musofirda yurgan aka ukalar, qadrli obunachilar. Mana bugun navbatdagi darvozamizni Farg'ona viloyati Rishton tumani To'da qishlog'iga olib kelib o'rnatdik. Juda chiroyli chiqdi bu high-tech fasondagi darvozamiz. Eniga 320, bo'yiga 235 razmerga o'rnadi. Tepasida boloxonali uy bo'lganligi hisobiga kichikroq bo'ldi bo'yi. Juda chiroyli chiqdi bu darvozamiz. Bu darvozamizni 1 kvadrat metrini 1 300 000 so'mdan olib kelib o'rnatib berdik. Ikki qavatli variantda high-tech fasonimiz. Стойка lari 10 ga 10 profil bo'ldi. Ikki yarimlik стена da. Taglari швеллер, tepalari 10 ga 5 profil. Ikkilik стена da bo'ldi tepasidagi 10 ga 5 profili. Ichidagi profillari 6 ga 4, bir yarimlik стена, listlari ikkilik listda. Mana неживинка lari qora неживинка dan qo'yilib, juda chiroyli holda o'rnadi. Darvozamiz orqa holatlarini ko'rsatsak. Darvozamiz orqa holatlari, orqalari ham tekis, juda chiroyli holatda o'rnadi. Замок larimizga kelsak, замок larimiz har doim o'rnatilgan Zubr замок. Ochilib bekilishlarini ko'rishlari mumkin. Hurmatli aka ukalar, kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка mavjud. Hamda kanalimizda yangi bo'lsalaring, obuna bo'lib, layk tugmachasini bosib, videomiz keng tarqalishiga hissa qo'shasizlar degan umiddamiz. Xudo xohlasa, obuna bo'lsalaring, keyingi bir qo'ygan videolarimizni ham bemalol ko'rishlaring mumkin. Краска dan oldingi, краска dan keyingi holatlarni qo'yib borishga harakat qilamiz. Kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка mavjud. Darvozamiz краска lariga kelsak, краска lar Deo краска bo'ldi, мокрый asfalt rangda. Tagiga грунтовка largacha sepib, lakigacha 4 слой, xudo xohlasa, краска larga garantiya, 4 слой краска bo'lgan. Anchadan beri shu краска dan foydalanyapmiz. Yaxshi, xudo xohlasa, zanglab краска tashlagan holatlari bo'lgani yo'q. Hurmatli aka ukalar, bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка mavjud. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.